Savol: o'tgan 2024-yilda hayotingizda qanday muhim voqealar ro'y berdi? Balkim, turmush qurgandirsiz yoki uzoq kutilgan orzuyingiz amalga oshgandir, yo bo'lmasa biznesingiz uchun omadli mavsum bo'lgandir, a? Ana shunday eslashga arzigulik voqealar Ideal brendida ham bor. Masalan, VC 2024 model changyutgichi. Bu zamonaviy tozalash texnologiyalari va yuqori qulaylikni birlashtirgan yangi avlod maishiy texnikasidir. Birinchidan, qurilma 2200 vatli quvvatli dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, u chang yutib olishda beqiyos samaradorlikni ta'minlaydi. Shu bilan birga, barqaror va kuchli havo oqimi har qanday yuzani, pol, gilam yoki mebelni chuqur tozalash imkonini beradi. Siklonli filtr tizimi esa qurilmaning eng muhim afzalliklaridan biri desak, adashmaymiz. U so'rish quvvatini yo'qotmasdan tozalash jarayonini uzluksiz ketishini ta'minlaydi. 2 litrli chang yig'ish idishi keng sig'imga ega bo'lib, uni tez va oson bo'shatish mumkin. Sog'lig'ingizni asrash maqsadida VC 2024 modeli HEPA filtri bilan jihozlangan. U hatto mikroskopik zarrachalarni ham tutib, havoni sof va gigiyenik toza holatda saqlaydi. Undan tashqari, qurilmada bir qator qulayliklar mavjud: avtomatik shnurni o'rash tizimi, tortish kuchini boshqarish tugmasi, o'chirib yoqish knopkasi orqali qulay yoqish va o'chirish imkoniyati. Komplektidagi Ultra Clean shotkasi pol, gilam rejimiga ega bo'lib, turli yuzalar uchun moslashuvchanligini ta'minlaydi. Shuningdek, mebel uchun maxsus shotka, tor joylar uchun насадка hamda changni tozalash uchun qo'shimcha shotka bilan jihozlangan. Tozalash vaqtida harakat erkinligini ta'minlash uchun qurilmada 8 metrlik ishchi radius, 5 metrlik shnur hamda 1,6 metrlik shlang mavjud. Shuningdek, 80 santimetrlik truba bilan u qiyin yetiladigan joylarda ham oson tozalaydi. Shu bilan birga, qurilma past shovqin bilan ishlab, uyingizda tinch va oromli muhitni buzmaydi. O'lchamlari 240 ga 320 500 mm bo'yicha u juda ixcham va yengil bo'lib, 7,2 kilogrammlik vazni sababli uni ko'tarish yoki tashish ham oson. VC 2024 chang yutgichi bu kuchli dvigatel, samarali filtr tizimi va qulay boshqaruv funksiyasi. Biz sizga har bir yilingiz muvaffaqiyatli bo'lishini tilab qolamiz. Ideal sifat va ishonchlilik kafolati.